Assalomu alaykum, hurmatli YouTube teletomoshabinlari. Mana bugun bizning birinchi blog lavhamiz. Shu fursatdan foydalangan holatda sizlarni ilk kanalimizga taklif etaman. Bu kanalni ochishda Muhammadjon va do'stim Ahrorning o'z hissasi qo'shiladi. Ba'zi bir noqulayliklar uchun uzr so'raymiz. Sababi kanalimiz endi ochdik va blogerlikka juda ham qiziqqan holatda shu kanalimiz yanada ham ko'proq ma'lumot bilan to'ldirmoqchimiz. E'tiboringiz uchun rahmat.